Что у вас в жизни интересного происходит? У меня очень много интересного. Я сейчас выпускаю песню для вас. Я снимаю клип для вас. Так что скоро будете kayfovat. Fazliddinga qilgan yaxshiligingiz ko'rib sizga hurmatim oshdi, rahmat. Siz kuchlisiz, sizga Jasminga yordam bering. Qo'lingiz og'irligi yetadi, ishonamiz. Do'stlar, Turkiyada hech qanaqa pulga ham chiqazolmaysizlar, to'g'risi. U yerda o'zini qonuni bor. Men hech kimni tanimayman Turkiyada. Dubayda taniyman, chunki Dubayda xo'jayinim, kompaniyalari bor, ko'pchilik u yerda bor, o'rtoqlarimiz bor, yaqinlarimiz bor. Istanbulda menda hech kimim yo'q. Какой ужас. Nega Rayhon bilan отношениялар buzilgan? Juda ham ko'p yomon intrigalar bo'lgan, gap so'zlar juda ham ko'p bo'lgan. Juda ham mish bo'lib ketgan hamma yom. Juda kir insonlar ko'pda. С кем дружите в шоу-бизнесе? Только сама с собой дружу. В шоу-бизнесе друзей нет и не может быть никогда. Rayhon ich qorami yoki atrofdagi odamlarmi? Albatta Rayhonni to'g'risida men bir og'iz gap gapirmadim. Men o'ylaymanki, atrofdagi insonlar, har xil mishmishlar, meni atrofimdagi har xil insonlar balkim ular ko'p narsani noto'g'ri qilib qo'yishgan, bilmayman. Gap so'z deyapman, didi ko'p, juda ham didi ko'p. Maryam Mahmudova, mana sensei ustozim kirdilar. Assalomu alaykum, Maryam opa. Sizda kibr kuchli. Astag'firulloh. Siz o'zingiz shunaqasizda, shu uchun shu narsalarni, shu jihatlarni menda ko'rasiz. Sizni esa men blokka tiqaman shundan so'ng. Laylo Abdullaева. Вы можете себя вообще назвать хорошему моему, самому большому врагу плохого? Не пожелаю просто. Я уважаю только тех людей, которые внутренние и внешне красивые. Вот таких людей я очень уважаю и ценю. Потому что я сама такая. Я одна из таких людей. И слава Богу, я этим горжусь. Я никому в жизни, никогда никому плохого не желала. Никогда никому. И вам этого желаю. Хорошего тоже. Я попрошу Всевышнего ради вас. Инсаф. Знаете, что такое инсаф? Совести пожелаю. Совести. Insof sizda bormi? Albatta bor. Insof bo'lmaganida men shunaqa inson bo'lmasdim hech qachon. Va mana shuncha mingta, millionta odam meni ko'rmasdi. Menga muxlislik qilmasdi. Menga Alloh shuncha boylik bermasdi, shuncha mashhurlik bermasdi. Shuncha yaxshilik qilmasdi Allohim yomon inson bo'lganimda. O'sha ezdi yordamchilarni Opa Jasmin chiqadimi? Xudo xolasa chiqadi. Endi men fol ocholmayman, xudo emasman. Alloh biladi faqat. Nima bo'lyapti, qanaqa bo'lyapti, lekin bizga mana advokat shunaqa deyapti. Endi chiqadi deyishyapti. Lekin biz Toshkentda o'tirib, O'zbekistonda o'tirib nima qilamiz? Hech narsa qilolmaymiz, chunki qonun, qoida hamma yoqda bor. Harakat qilaman, jonim. Juda chiroylisiz. Versalga to'yga borgan edim. Sizni yaqindan ko'rish nasib qildi. Rahmat. Здравствуйте, спасибо, хорошо. Сколько сыну годов? Сыну лет, наверное, вы хотели сказать. Моему сыну 10 месяцев. Ирис qayerda? Erim uyda. Qanaqa mashinadasiz? Mana ketyapmiz. Jasmin nimaga qamaldi o'zi? Do'stlar, mana Alloh guvoh, bilmayman nimaga shunaqa bo'lib qoldi. To'satdan bo'lib qoldi bu narsa, achinarli narsa. Bir ukajonimizni hozir Istanbulga jo'natdik surishtirish uchun.
nima bo'lgan ekan, qanaqa bo'lgan ekan, yordam kerak bo'lsa yordam ber dedik. Endi kutib o'tiramiz, duo qilamiz albatta. Sog' bo'ling Sapavanexa, sizni ko'rdim, rahmat. Qirg'izistondan assalomu alaykum. Oldingizda sinizmi? Yo'q, bu meni singlim emas, lekin meni dochinkam deyman. Bu qiz meni assistentim bo'ladi. Meni hamma ishlarimni mana shu qiz qiladi. Meni jamoamda nafaqat Kamila bor, meni jamoamda Bekzod degan ukam bor. Davron degan ukam bor, Umid aka degan, Tog'a degan inson bor, Muhsina degan qiz bor. Meni jamoamda juda ko'p yaxshi ishchilarim, ukajonlarim, singllarim, mana qizim Kamila bor. Ularni juda ham chin ko'ngildan yaxshi ko'raman. Ular, men doim aytaman, ular meni oilam deb aytaman, chunki haqiqatan hammasi meni oilam. Va ular bilan kerak bo'lsa ko'proq vaqt o'tkazaman, chem ota-onam bilan, o'g'lim bilan, xo'jayinim bilan. Chunki biz doim ijoddamiz, to'ydamiz, xizmatdamiz, ishdamiz. Mana shu doim sasiyda. Nimaga kanalizatsiya shu yerda o'tadimi deyman-da, butun shahar kanalizatsiyasi. Ha? Mas'uliyat o'tishadi kanalizatsiya. Saspiyatda. Yaxshimisiz Xorazmdan? Assalomu alaykum, assalom. Assalomu alaykum, Munisa, Moskvaga keldim. Farg'onadan salom. Зачем пускай там сидит, она же позорит нашу нацию. Лайло Абдулаева. Вы можете себя вообще назвать хорошему моему, самому большому врагу плохого? Не пожелаю просто. Я уважаю только тех людей, которые внутренние и внешне красивые. Вот таких людей я очень уважаю и ценю. Потому что я сама такая, я одна из таких людей. И слава Богу, я этим горжусь. Я никому в жизни, никогда никому плохого не желала. Никогда никому. И вам этого желаю. Хорошего тоже. Я попрошу Всевышнего ради вас. Инсаф. Инсаф. Знаете, что такое инсаф? Совести пожелаю. Совести. Munisa bugun boshqacha bo'lib ketibsiz-ku, rahmat. O'g'lingiz yaxshimi? O'g'lim yaxshi, tishi chiqyapti, rosa qiynalyapti. Burni oqyapti, yig'layapti. Такой он этот bo'lib qolgan, injiq bo'lib qolgan hozir. Вы умничка, очень-очень уважаю, молодец, спасибо. Здравствуйте, можете передать привет Азизе? Привет. Insof sizda bormi? Albatta bor. Insof bo'lmaganida men shunaqa inson bo'lmasdim hech qachon. Va mana shuncha mingta, millionta odam meni ko'rmasdi. Menga muxlislik qilmasdi. Menga Alloh shuncha boylik bermasdi, shuncha mashhurlik bermasdi. Shuncha yaxshilik qilmasdi Allohim yomon inson bo'lganimda. Juda chiroylisiz, rahmat. Lola nega ketdi, sahnadan xabaringiz bormi? Lola точно sahnadan ketmagan, perjivat qilmanglar. Chiroyli ekansiz. Sochingiz to'kilmayaptimi? Уже to'kilmayapti, ancha yaxshi. Xudoga shukr, alhamdulillah, yaxshi. Juda sog'indim sizni, konsertingizni iltimos qilaman. Xo'p do'stlar, xo'p. Albatta konsert beramiz. Qachonki konsert bering. Концерт, хорошо. Видите, как вас ждут, Munisa. Да, konцерт может. Assalomu alaykum, sizni yosh ko'raman, rahmat. Assalomu alaykum, salom, to'g'ri gaplaringiz. Когда эта женщина с ребенком уезжает? Завтра уже, сегодня вышли анализы, завтра еще раз врач посмотрит, даст точно ответ, как чего. Ovoz loyihasida qatnashyapsizmi? X-Factor'da qatnashyapman. Здравствуйте, как дела у вас? Что у вас в жизни интересного происходит? У меня очень много интересного. Я сейчас выпускаю песню для вас. Я снимаю клип для вас. Так что скоро
будете кайфовать. Сказала потом. Jiyani ko'rsatmayman, hech kimga nazar yomon iloji bo'lsa, da, конечно, ko'rsatmayman. Yoningizda kim bor? Assistent Kamilam bor. У меня сегодня день рождения. Поздравьте меня. Меня зовут Михри. Михри, с днем рождения. Ура! When is open? What is open? Energiya bo'lmadi. Вообще sevma o'rgating. Qanaqa oshirasiz energiyangizni bilmayman, Xudo beradi. Juda chiroyli, rahmat. Post qo'yasizmi? Agar konserts qilsangiz, конечно, qo'yaman post. Katta qilib qo'yaman. Lekin kam qo'yaman, ko'p qo'ymayman. Munisa Aslwayn bilan qachon duet aytasiz? Bilmayman, Aslwayn ashula yozish kerak edi. Opa, ashula yozaman sizga, jo'nataman degan bola yo'q bo'lib ketdi. Yo'q bo'lsa yo'q. Demak, xohish yo'q. Sizdan bir iltimos qilaman, jo'rim. X Factorda sizni ko'rganimizdan juda xursandmiz, rahmat. Konsert qachon? Keyingi yil. Opa, hamma orzularingizga erishdim deb o'ylaysizmi? Albatta, hamma orzularimga erishmadim. Lekin har kuni shukr qilib yashaydigan qizman. Nega Rayhon bilan отношениялар buzilgan? Juda ham ko'p yomon intrigalar bo'lgan, gap so'zlar juda ham ko'p bo'lgan. Juda ham mish mish bo'lib ketgan hamma yon. Ano. Juda kir insonlar ko'pda. С кем дружите в шоу-бизнесе? Только сама с собой дружу. В шоу-бизнесе друзей нет и не может быть никогда. Но я со всеми в хороших отношениях. Я никому плохого не желаю, ничего. Во-первых, мне вообще не до шоу-бизнеса нашего. Мне вообще пофиг, если честно. До всех. Я живу своей жизнью. А? Я говорю, там бы успеть свои дела. Да, мне бы успеть свои дела сделать. Mana shuncha ishim bor. Shu uchun mani nikak shou-biznes bilan ishim yo'q-da. Mushkuli oson bo'lsin Jasminni, amin. Albatta Jasminni mushkuli oson bo'lsin. Hamma qiyinchilik ko'rayotgan insonlarni mushkuli oson bo'lsin. Iloyim, hozir nimalar bo'lyapti o'zingizlar ko'ryapsizlar. Gazada nima bo'lyapti? Palestindagi aka-ukalarimiz, yaqinlarimiz nima bo'lyapti? Shu uchun albatta faqat duo qilishimiz kerak. Allohdan kechirim so'rashimiz kerak. Allohdan yaxshilik so'rashimiz kerak. Shukr qilib yashashimiz kerak. Faqat shu bizani qutqaradi bu dunyoda. Bo'ldi. Всё, boshqa hech narsa qila olmaymiz. Biz bitta kichkina mana shunaqa chumoliga o'xshagan bandamizda. Hech narsa qila olmaymiz. Bizani qo'limizda hech narsa yo'q. Ko'pchilik o'ylashadi-da, qo'limizda ko'p narsa keladi deb. O'zi aslida bizani qo'limizdan hech narsa kelmaydi. Munisa, где ваш муж? Дома, где он может быть? Или на работе? Не знаю, я на свадьбах. Мужу не звонила, не спрашивала, где он. Shunda Rayhon ichqorami yoki atrofdagi odamlarmi? Albatta Rayhonni to'g'risida men bir og'iz gap gapirmadim. Men o'ylaymanki, atrofdagi insonlar, har xil mishmishlar, meni atrofimdagi har xil insonlar balkim ular ko'p narsani noto'g'ri qilib qo'yishgan, bilmayman. Gap so'z deyman, didi ko'p, juda ham didi ko'p. Maryam Mahmudova, mana sensei ustozim kirdilar. Assalomu alaykum, Maryam opam. Sizda kibr kuchli. Astag'firulloh. Siz o'zingiz shunaqasiz-da, shu uchun shu narsalarni, shu jihatlarni menda ko'rasiz. Sizni esa men blokka tiqaman. Xayr. Munisa qalaysiz, rahmat. Opa, Bekzod yaxshi admin. Uxlayotganda. Ваш шикарный голос, очень необычный. Спасибо. Bekzod? Salom, yaxshimisiz? Rahmat. Qachon konsert berasiz? Keyingi yil. Добрый вечер, берегите себя. Спасибо. Muzat, qalaysan? Nima gaplarimiz? Rahmat.
Opa, Davron zo'r bola, shopir. Ваша Shopir emas Davron. Davron hech qachon shopir bo'lmagan bizda. Davron mani ukam bo'ladi. Davron mani o'rtog'im bo'ladi. Men Davron bilan katta bo'lganman. Va Davron yakka inson. Bizning komandamizda kimga men o'zimni o'g'limni mana shunaqa topshirib beraman-da, ishonaman. Men o'g'limni faqat Davronga ishonaman. Davron mani ukam bo'ladi. Davron hech qachon shopir bo'lmagan. Shuni bilib qo'ying, yaxshiroq. Assalomu alaykum, Sirizoy. Men sizni Qirg'izistondan kuzataman. Rahmat. Adminiz urasizmi inogda? Begi, urganmanmisani yo'qmi? Yo'q. И Бигзот такой. Begi, qara, urganmanmisani yo'qmi? Yo'q, urmaganman. Бигзот. Бигзот. Вот такой знак сделай. А? Вот такой. Sos, помогите, помогите, помогите. Begi, mana qilgan. Помогите, помогите degan. Вам очень идет этот макияж, спасибо. Сегодня постарались. Что, хорошо nakladi? Sizni ichingizda qandaydir kamtarligingiz borda, yoqadi menga. Rahmat kattakon. Munisa, моя любимая певица красивая, спасибо. Rishtondan salom. Kibr yo'q deb o'ylayman Munisa. Rahmat. Bani kibr bo'lganda har birimiz bilan birma-bir gaplashib, salomimizga alik olmasdan gaplashamiz. Ham umuman kibr yo'q Munisa opada. Rahmat. Привет из Москвы, успехов во всем. Спасибо. Вы красавица и умница, безумно талантлива. Спасибо большое. Nechta xizmatingiz bor bugun Munisa Rizayeva? Bekzod, nechta to'y bor bugun? 5 ta. И то потому, что больше не разрешаете. Да, 5 tadan ko'p ruxsat bermayman. Ishga to'y. Bekzod vashchi zo'r bola. Indamay ketishini qarang. Еще бы. Shapalodan yirdi ko'ring. Mana. Chupoq, chupoq, chupoq. Ha, Begi, это Davron. Davron? Nima seni shopir deyshadi? Bilishmaydimi kimligini? Mani eng yaqin radnoyimligimni bilmaydimi hech kim? Maqtamayman o'zisi. 5 ta to'yga uspet qilasizmi? Конечно, har kuni uspet qilamiz. Nima bugun uspet qilmaymiz? Davron, lekin vaqtida olib kelding-a bizani? Nechida tushishimiz kerak edi bu yerga? Bilmadim, bu nechida. Abror Gulamov, красотка, спасибо большое. Бошки. Assalomu alaykum, rahmat, здравствуйте. Argentinaga endi qachon borasiz? Bilmayman, yanvar fevralda borib kelmoqchiman 1-2 oyga. Bunaqa gaplar e'tibor bermaysiz, hammaga yoqasiz. Rahmat. Anjonliklar, salom sizga, rahmat. Здравствуйте. Ibrohim Ahmedov prodyuseringizni oldina. Da, Ibrohim aka oldi meni prodyuserim bo'lganlar. Prodyuser emas, administrator-da. Alloh kuch-qudrat bersin, 5 ta to'yni o'tkazdim. Men prodyuser o'zimga doim. Ты такая красавица, я тебя люблю, спасибо. To'yga ketyapsizmi? Da, to'yga keldik. А где мой этот блеск? Камила? В нашей. Sumочки? Да. Sumочкамni qaranglar, sumочкам. Zo'ra. Shirinligini. Сумкам ahvoli. Давай, открывай, покажи. Да-да. Та-да-да-дан! Что находится в сумке Мунисы Ризаевой? Сейчас вы узнаете, друзья. Нет, рекламировать не Духи? буду, ладно. Блеск. Блеск. Assalomu alaykum, alaykum assalom. Munisa opa, lavtafatli ayasiz, rahmat. Munisa Ризаева, я вас люблю, мечтаю увидеть вас на своем день рождения. Спасибо большое. Itmakin debman. Yo'q. Marg'ilondan salom Munisa, siz eng zo'rsiz, rahmat. Ajob sumchkalarni taqasida. Rossiyash ko'raman. Kuchukcha o'xshaydi pudelga, da, pudelga o'xshaydi. Самая искренняя девушка, спасибо. Санкт-Петербургдан салом. Чё? Там дядя больше. Где? Про девочку. Ужас. И что теперь делать? Ну, если девочка не
продолжает жить. Все, что мы делаем, это бессмысленно. Ну, сейчас за понедельник будут до конца анализа. Ну, надо тогда в суд. Давай в суд подадим. Чтобы... Должна быть это к этому готова та сторона. Ну, надо с матерью разговаривать и в суд подать. А что делать? В понедельник будет до конца все анализы, но пишет лечение. Bitta kichkina qizcha bor. Uni bu qizchani va oisini man откуда они приехали? С Каршей. Qarshidan olib keltirdim O'zbekiston Toshkentga vrachlikka ko'rsatishgada. Chunki u qiz umuman ovqat yemas ekanda, kichkina qiz. Siz qancha yilda? И 9. 9 yoshli qiz. Hozir bizga vrach yozyapti. Qanaqa qilib yordam bermoqchisiz? Shuncha payt olib keldingiz o'sha Qarshidan. Uyda amakisi rosa urarkan-ku, bu kichkina qizni, akasi urarkan kichkina qizchani deydi. Hozir sizlar bilan gaplashyapman, mazam qochib qoldi. Men bilmagan edim deb bunaqa narsalarni. Shu uchun aytayapman hozir assistentimga, davay deyapman, sudga beramiz, kerak bo'lsa olib qo'yamiz bu qizni deyapman. Как это так deyapman. Amakisi uryapti. 9 yoshli kichkina lalichka qizda. Shunaqa endi qo'limdan kelganicha harakat qilaman yordam berishga-da. Lekin bunaqa narsalarni eshitib, juda yomon bo'lib qolaman, chunki hamma narsani ichimdan o'tkazaman-da. Mehribonsiz, rahmat sizga. To'g'risida tasavvur qiling, 9 yoshli bolani boshidan endi shunaqa urishar ekan, ovqat yegisi kelmayapti. Hech narsa qilgisi kelmayapti. Уже to'yganda, bu hayotdan to'ygan kichkina qiz. Здравствуйте, дайте мотивацию больным онкологии. Мы вас очень любим. Ой, самое главное это вера. Вы можете перебороть любую болезнь, любой рак. Все, что в вашей голове, это и есть отражение вот в таких вот болячках. Из-за этого не надо думать о плохом, нужно думать о хорошем, нужно дуа делать, нужно у Аллаха просить. Просить не только о помощи, но сначала нужно просить прощения, tavba qilish kerak odam. Fazliddinga qilgan yaxshiligingiz ko'rib sizga hurmatim oshdi, rahmat. Siz kuchlisiz, sizga Jasminga yordam bering, qo'lingiz og'irligi yetadi, ishonamiz. Do'stlar, Turkiyada hech qanaqa pulga ham chiqaza olmaysizlar, to'g'risi. U yerda o'zini qonuni bor. Men hech kimni tanimayman Turkiyada. Dubayda taniyman, chunki Dubayda xo'jayinim, kompaniyalari bor, ko'pchilik u yerda bor, o'rtoqlarimiz bor, yaqinlarimiz bor. Istanbulda menda hech kimim yo'q. Какой ужас, Мунис, вы благородны, помогите этой девочке как можете. Но вот сейчас я узнала об этом, и, конечно же, я в шоке. На что мой администратор, сейчас ассистент Камила, говорит, а как вы думаете, ее сторона захотят это сделать или нет? Мне без разницы, хотят они или нет. Надо просто взять и подать заявление на него. Что говорит врач? Она сейчас посмотрит МРТ, они сдали. В понедельник, короче, будут полноценные ее анализы. Мы точно сможем выписать лечение. А сын, братишка, я так понимаю, живет до сих пор с ними. Мама у них с инсультом, он забирает полностью всю ее пенсию, им не помогает. Кто забирает? Дядя? Да, дядя. Этой девочки. Салам, если пас, не ашкурам, рахмат. Good evening. I would like to know if there is any news about the driver in Dubai. You once told me that I won't contact you. We are here at the moment, and my husband is here at the moment. When we're going to be back in Dubai, we will call you and we will reach you if we will need you. Thank you very much, because we have a lot of people who wants to work with us, who wants to be a driver in our family. So we're actually choosing the best one. Thank you. Ko'zasiz xardamga rahmat. Xayli kech jonginam raistim. Sumka chugurmaga o'xshayotgan точно. Qirg'izistondan salom.
Qozolarni to'yiga borganmiz munisipa, конечно. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Таких людей, как вы, очень мало в настоящее. Спасибо. Haliyam tuzalmadim, da. Men lulkarar to'qiyman. Reklama olasizmi? Yo'q, reklama olmayman. Assalomu alaykum. Voy, talaffuz muncha chiroyli, rahmat. I'm from Xorazm. Please say Hava. O'g'lingiz yaxshi masalcham, rahmat aka. Xuddi какой очень мало. Assalomu alaykum. Здравствуйте. Kelganmisiz da. Va zo'r gaplashishsiz. Nechta til bilasiz? 5 tami, 6 tami? Вот эта женщина? Напиши ей, скажи, что будем наказывать дядю. Sizga assistent qilolmaysizmi? Yo'q.